sahnaga Yulduz Ibragimovnani taklif etsak. Nima deysizlar azizlar? Bag'danaqqa yurib turibsizlar. Sizlar indamay ashula aytyapsizlar. Mana konsertimda bittasi turib turadigan bo'lsa, 4,5 mingta odam qarshi chop turamiz, bitta odam turib chiqib ketish uchun-da. Bu yoqqa keldilaringiz. Men aytmoqchiman, hech qachon muxlislarga e'tiborsiz bo'lma. Turyaptimi? Bunda qaragan nimaga turyapti? Hech qachon muxlislarda qo'rqma, chupaska. Azizlarimiz yoshda bular. Bular yosh. Kelib ko'zlaringa qaragani qo'rqadi. Qaraymiz, kerak bo'lsa o'tkazamiz. Если вам скучно, sal ozgina gapirishinglar, boshqa qilinglar. Sanam o'zingga o'zing ishla, bitta san emas, sani soyingda hamma qolgan san'atkorlar ham shunaqa. Sahnaga chiqib taqraqa turib, taraqa turib, xabar ol munda qo'shnilarda nima bo'lyapti deb. Shuning uchun men bugun mehmon Nilufarxon Usmonovanikida bir juft qo'shiqni ijro etib beramiz, qo'shiqlarni. Ona bola, shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, sahnada nafaqat ashulachi ishlaydi. Muzikantlar ham ishlash kerak. Yarimiz qarindosh bo'lsa kerak muzikantlarniki emas, shunaqami? Ha. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, qo'llab-quvvatlanglar. Yet shapkalaringni mazza qilsinchi, kelmasizlar. Yet chiqarishab kelinglar. Ana, shabada tegsa boshqacha fikr bo'ladi odam. Ana, barakalla. Ana endi daytanalnis, taronlarni tanalnisdi bormi? Ya yo'qmi? Taronla dalla dalla dasan. Taronla dalla dalla dama. Taronla dalla dalla dabiz. Tariximiz kuylasin hofiz. Sen hala
tuzak, sevgimiz tuzak. Biz xuddi birga yo'lakam mozak. Tog'lardagi toshlar, urilmagan boshlar. Qaydan bilsin bizning dardimiz ular. Osmon ekan uzoq, sevgimiz tuzoq. Biz xuddi birga yo'lakam mozak. Tog'lardagi toshlar, men esa jon halak, o'lib qolsam kerak. Taralla dalla dalla dasam, taralla dalla dalla daman, taralla dalla dalla dabiz, dardimiz kuylasin hafiz. Usmonova! Ey, rahmat!